assalomu alaykum qadrli muxlislar xato qilish barcha odamlarga xosdir ko'pincha bu unchalik qo'rqinchli emas har qalay agar gap muhandislik hisob kitoblari haqida ketmasa lekin muhandis xatosini kechirish unchalik oson emas ko'pincha bunday xato juda qimmat tushadi pul resurs va hattoki odam jonini bugun esa gap muhandislarning eng katta va qo'rqinchli xatolari haqida ketadi ular baxtimizga odamlarning qurbonligiga gə olib kelmagan birinchi venetsiyadagi konstitutsiya ko'prigi ko'rinishi juda chiroyli venetsiya ajoyib kanallar ko'priklar va gondolalar shahri venetsiya so'zlarda o'zi bilan nima ifodalashini bilib turib ham taxmin qilish qiyin emaski ko'priklar u yerda juda ham ko'p lekin bitta o'zgachasi bor uni buyuk muhandislik xatosi deb eslab qolishgan konstitutsiya ko'prigi haqida gap ketmoqda u o'z vaqtida eng chiroyli va zamonaviy deb rejalashtirilgan ko'prikning uchdan biri zinalar ushbu ko'prik 2008 ming sakkizinchi yilda qurilgan asosiy materiallari esa beton po'lat va oyna bo'lgan lekin ko'prikning ko'proq qismi oxirgisidan qilingan ko'prik temir yo'l vokzali va avtobus stansiyasini ulashi kerak edi afsuski shunday bo'lib qoldiki ko'prikning uchdan biri zinalar u ko'prik bo'ylab g'ildirakli chemodan bilan o'tish haqiqiy sarguzashtdir bundan ham yomoni zinalar noqulay va hattoki xavfli bo'lib ham chiqdi yomg'ir qor yog'ayotganida yoki tuman bor vaqtda ko'prik juda ham sirpanchiq bo'lib qoladi xavfsizligini konstruksiyaning umumiy nisbatligi ham ta'minlamaydi ikkinchi litseydagi bridgewater place kafolatli osmonopar imorat bugungi kunda kimnidir osmonopar bino bilan hayratda qoldirish qiyin lekin ob havoga ta'sir qiladigan osmonopar bino bilan hayratlantirish mumkin umuman olganda binolar va xususiy osmonopar binolar shamollarni kuchaytirishi avvaldan ma'lum lekin ushbu fakt brichwater place markazini yaratganlar tomonidan inobatga olinmagan u ikki ming oltinchi yilda buyuk britaniyaning lits joyida qurilgan edi kafolatli osmonopar bino ochilishidan keyingina uni shamollar qo'zg'atuvchisi deb atashdi shuningdek unga dalek laqabini berishgan doktor kim serialidagi mutant irqiga bag'ishlab ikki yilda esa osmonopar binoga sovg'a berishdi yevropadagi eng xunuk bino bo'lgani uchun o'tish chegaralangan afsuski tashqi ko'rinish bu hali holva brijhwater placeni shamollar qo'zg'atuvchisi deb shunchaki atashmagan gap shundaki uning qurilishidan so'ng bino yonidagi shamollar shunchalik kuchayganki odamlarni uchirib yuborgan buni deb bir necha odam jarohatlangan ham richwater plays parkovkasidagi bir necha mashinalarni shamol to'ntarib yuborgandan so'ng osmonupar bino oldida harakatni chegaralab qo'yishdi 3 poyezdlar ular stansiyalarga sig'madi bu unchalik kulgili emas lekin poyezdlarni loyihalashtirishi bilan ishlaydigan muhandislar bilan bo'ladigan chalkashlar boshqalarga ko'ra ko'proq uchraydi bunga misollar ko'p oxirgilaridan biri fransiya bo'ldi 2014 yilda u yerda hukumat ikki mingta yangi poyezd buyurgan natijada vagonlar qilingan lekin juda katta bo'lgan ular hech ham mamlakatdagi ko'plab platformalar orasiga sig'magan to'rtinchi suv osti kemasi ushbu xatolar submarinalarda ham texnika nozik narsa loyihalashtirish vaqtida xatolar qilish mumkin emas lekin baribir ular sodir bo'ldi ushbu munosabatda ko'rgazmali misol s sakson plyus klassidagi yangi suv osti kemalarini yaratish bo'yicha ispaniya hukumatining loyihasi hammasi reja bo'yicha ketayotgan edi lekin birinchi suv osti kemasi terish vaqtida u oltmish sakkiz tonnaga keragidan ortiqroq chiqqani aniqlangan tekshiruv aniqlashga yordam berdi muhandislardan biri loyihalashtirish vaqtida arzimagan sintaksis xatoga yo'l qo'ygan ushbu xato loyihani dafn etishiga olib kelishiga ozgina qoldi xato bitta vergulda edi yangi hisob kitoblar shuni ko'rsatdiki submarina suvda suza olar ekan lekin birinchi suvga sho'ng'ishi oxirgisi bo'lib qoladi chunki endi kema yuzaga chiqa olmaydi vaziyatni uddabronlik bilan hal qilishdi shunchaki kemani bir necha metrga uzaytirishdi 5 qulayotgan uylar qo'riqxonasi san pauludagi qing'ir uylar braziliyada joylashgan va san pauludan uzoq bo'lmagan santos shahri hamma narsadan tashqari o'zining qulayotgan uylar qo'riqxonasi bilan qayg'uli mashhur hamma gap shundaki shahar markazidagi va sohildagi deyarli barcha baland uylar qing'ir qurilgan to'g'ri ma'noda qing'ir ushbu joylarda qing'irlik uch metrgacha yetadi ushbu ketma ket muhandislik xatolari tufayli bo'ldi qurilish shov shuvlari vaqtida ular mahalliy qumli loy tuprog'ining o'ziga xosligini inobatga olmagan holda qurilgan aniqlashtirish kerakki bunday tuproqdagi uylar faqatgina chuqur qazilgan qoziq oyoqlarda qurilishi kerak edi va bu qilinmagan edi uning barchasi qo'rqinchli ko'rinishga ega bo'lsa ham shuni inobatga olish kerakki u yerda ko'chmas mulk juda arzon oltinchi raqsga tushuvchi ko'prik millenium kafolatli ko'prigi raqsga tushuvchi ko'prik haqida ko'pchilik eshitgan bo'lsa kerak u rossiyadagi volgogradda joylashgan lekin u yerdagi ko'prik o'zining qayg'usida yagona emas unga o'xshash oh, omadsiz londonda ham bor gap piyodalar ko'prigi millionium haqida ketmoqda u temzaning ikkita qirg'og'ini ulaydi faqat ochilishidan keyingina ko'prikni ta'mirlashga yopishdi shunisi ma'lum bo'ldiki ko'p odam to'planganda ko'prik juda kuchli chayqalib ketadi ko'prikni mahkamlashganiga va stabillashganiga qaramasdan hukumat hozirgacha o'ta kuchli shamol vaqtida ko'prikni piyodalar uchun yopib qo'yadi yettinchi unutilgan shahar parijdagi unutilgan shahar xotimasida parijdagi butun aholi yashaydigan kvartal haqida aytib bermoqchimiz arxitektor emil ayoi loyihasi bo'yicha yaratilgan u o'z yaratganiga ko'p emas kam emas kelajak shahri deb nom bergan natijada unutilgan kelajak shahri bo'lib chiqdi majmua bir ming to'qqiz yuz yetmish yettinchi yilda qurilgan edi yagona gunohi uning ajoyib shakli bo'lib chiqdi shuning uchun u yerda hech kim uy sotib olishni xohlamaydi ushbu majmuada asosan nafaqadagilar yashashmoqda qadrli muxlislar agar video sizga yoqqan bo'lsa kanal rivoji uchun layk like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling